Bugungi darsimizda ma'lumotlar ombori nega kerakligi haqida gaplashamiz. Ma'lumotlar ombori ma'lumotlarni saqlashimiz uchun bizga yordam beradi. Tasavvur qilamiz, bizda qandaydir tovarimiz bor, ushbu tovarimizni ma'lumotlar omborida saqlashimiz kerak. Tovarimizning nomi bor. Demak, tovarimiz haqida qisqacha ma'lumotlar bor. Tovarimizning narxi bor. Tovarimizdan nechta ma'lumotlar omborida borligi haqida ma'lumot bor va tovarimizning qandaydir rasmi bo'lishi mumkin. Keling, mana bu yerda e'tibor qiladigan bo'lsak, mana tovarlar ro'yxati chiqqan. Mana bularda rasm bor va tovarning nomi bor va tovarda qanaqadir reyting bor va chegirmasiz narx va chegirmali narx bor va har bir tovarimizning o'zining ID'si bor. Mana bu yerda tableimizga qaraydigan bo'lsak, bu yerda barcha kerakli maydonlar yozilgan. Mana ID'miz, ma'lumotlarni ketma-ketlikda saqlashimiz uchun kerak ID, title kerak, nomi, description, price, discount percent, ya'ni chegirma foizi. Is active, ya'ni tovarning aktivligi. Agarda tovar aktiv bo'lmaydigan bo'lsa, albatta foydalanuvchilarga ko'rinmasligi kerak. Image, ya'ni tovarning surati. Slug, tovarning nomidan yaratilgan, aynan tovarga kirish uchun kerak bo'ladigan narsa. Buni ham keyinchalik ko'rib chiqamiz nima ekanligini. Count, ya'ni nechta dona tovarimizdan bor. Endi foydalanuvchimizga o'tadigan bo'lsak, foydalanuvchimizning paroli bo'lishi kerak va last login, oxirgi marta qachon kirganligi. Super user bo'ladigan bo'lsa, super user. Agar username bo'lishi kerak, qandaydir last name nomi bo'lishi kerak, familiyasi, elektron pochtasi bo'lishi kerak. Staff, ya'ni xodimlar akkauntiga kirish yoki kirish mumkin emasligi bo'lishi kerak. Is active, aktivligi, date joined, qachon bizning tizimga kirgan va first name nomi. Rating bazasi ham bor bizda alohida. Ya'ni ushbu reyting har birta foydalanuvchimizni aynan mana shu produktga bergan ovozi desak ham bo'ladi. Ratingda, demak, 1 dan 5 gacha bo'lgan qandaydir raqamlarni saqlaymiz. Product ID'da esa produktimizni ID'sini saqlaymiz. User ID'da esa userimizni ID'sini saqlaymiz. Xuddi shunday ko'rinishda birinchi navbatda arxitekturani tuzib olamiz. Har doim qandaydir proyekt qilishni boshlaydigan bo'lsak, har doim qandaydir arxitektura tuzib olinishi kerak. Ushbu arxitektura asosida kodlar yozishni boshlasa bo'ladi. Qanday ma'lumotlar kerakligini bilib oldik. Endi keling, ma'lumotlar omborlarining turlariga o'tadigan bo'lsak, turli xildagi ma'lumotlar omborlari mavjud. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, biz sizlar bilan SQLite ma'lumotlar omboridan foydalanib kelgandik shu vaqtgacha. Bundan tashqari MySQL, PostgreSQL, SQL, MongoDB kabi, ya'ni yana bundan tashqari juda ham ko'plab ma'lumotlar omborlari mavjud. Mana MariaDB, Microsoft SQL Server, DBAver, Redis, Oracle. Xuddi shunday SQL Server Express. Mana turli xildagi ma'lumotlar ombori mavjud. Biz sizlar bilan PostgreSQL ma'lumotlar omboridan foydalanamiz. Umuman olganda PostgreSQL ma'lumotlar ombori xavfsiz, katta ma'lumotlarni saqlash uchun juda ham qulay bo'lgan ma'lumotlar ombori hisoblanadi. Kelgusi darsimizda PostgreSQL ma'lumotlar ombori haqida kerakli ma'lumotlarga ega bo'lamiz.